qizlarim hech narsani ko'rmayapti. Menga turmushga chiqing. Ota-onamizni ruhini chirqatibsan-da. Men undan xohladimman. 10 million beraman. Va sen bu yerdan yo'q bo'lasan. O'z shunaqa deyishadim. Balo ketib qo'shaloq keladi. Men hammasini sizga yaxshi ko'rganim uchun qilyapman. Nega bog'im gul ochmaydi? Nega xolim o'nglanmaydi? Amalimning hech bir foyzi yo'q. O'zing g'amxo'r o'tding. Nega qalbim quvonmaydi? Nega yarim yozilmaydi? Dardlarimga hech bir davo yo'q. Noto'g'ri qadam bossang onayni orqasidan tez yetib olasan. Hurmat qilishim. Meni yaxshi ko'rishim. Oxirgi paytda siz sog'inadigan bo'lib qoldim. Unda dodu faryo. Mudra oladigan. Dori bormi? Sevdim ammo sevilmadim. Dilab didor ko'rolmadim. Behuzurman yonib o'charman. Men uni topdim. Yo'limni izlab topmadim. Yaqinimga xush kelmadim. Beqarorman gulday so'narman. Agar boru, meni yaxshi ko'rsang, shu ish qilasan, tushundingmi? Seni ko'raman. Hech qachon kechmayman. Ko'zingizdagi yoshlaringizni artib oling. Sus kamzig'i oyjon, tufumzig'i. Ko'zlarim ochiqligini bilmagan insonni ko'zlarim zaifligini bildim. Endi siz hammasini tashlab ketyapsizmi oyjon? Qattiq harakatlaringizdan bu ko'rni yaxshi ko'rib qolganga o'xshaysiz. Meni taqdirimni o'ylamasang ham. O'zingni nomusingni o'ylasang bo'lardi. Sen oldingda. Onang oldida. Hatto Xudoning oldida ham vijdonim toza. Agar siz yaxshi bo'lganingizda dadam sizni tashlab ketmagan bo'lardi. Nega meylarding? Yeah.